isbot talab qilmagan haqiqat. Nima bo'ldi? Pullar bor ekanmi? Yo'q. Pullarni qayerga qo'ydi ekanlar? Qayerdadir bo'lish kerak. Akalakat sabuchi tashab qo'yasizmi? Sen meni o'sha pullar uchun o'ldirding. Tinchlikmi? Aslida u pullar seni xotiningniki edi. Sen o'g'ri, qotilsan. Kimni ko'rdingiz? Hali javob berasan. Sen meni o'ldirding. Bu ishing uchun javob berasan. Tinchlikmi? Nimadir bo'lyaptimi? Qotil olmaysan. Shohob aka, qilgan ishing uchun javob berasan. Nima bo'lyapti sizga? Menga qarang, sizga nima bo'ldi? Qotil. Yo'q. Voy xudoyim. Shohob aka. Aka? To'xtang. Charchamadingizmi? Yo'q, sizchi? Rosa charchadim. Sarvar. Bu yerga sizning rahbaringiz Anora Murodovna emas, oddiy tanish bo'lib keldim. Tushundingizmi? Nega? Tushunmadim. Ke, bir-birimizni sanlaymiz. O'shanda yuragidan suhbat bo'ladi. Nima deysan? Nega hayron bo'lyapsan? To'g'risi, kutmagandim. Faqat iltimos bir kun. Aytdim-ku. Rosa ham charchaganman. İçimdeki savolimga senden cevap olmoqchiman. Mendan? Ha. Haligi men. Nima deysan? Ke buyurtma beramiz. Mayli. Qara varasmi? Xo'p bo'ladi, hozir. Sen qotilsan. Qotilsan. Qotil. Yo'q. Aka? Aka? Sizga nima bo'ldi? Shohob aka, nega baqiryapsiz? Tinchlikmi? Nega buni odatlar chiqarib oldingiz? Shohob aka. Aka gapirsangiz-chi? Gapiring aka. Chunki men qotilman. Nima? Qotil. Men uni o'ldirib qo'ydim. Kimni o'ldirib qo'yasiz? Kimni? Men o'sha Rustamni o'ldirib qo'ydim. Men o'sha Rustamni o'ldirib qo'ydim. O'ldirib qo'ydim. Nimalar qilib qo'ydim? O'ldirib qo'ydim. Nima bo'ldi? Uchastkavaga telefon qilib tusha olmadim. O'sha joyga borishimiz kerak. Biroz turib yana telefon qilaman. Keyinchi? Keyin nima bo'ladi? Akangizni qamashadimi? Shohob aka, nimaga bunday qildingiz? Shohob aka? Shohob aka? Ahvolingiz yaxshimi? Doktor chaqirish kerak. Bobur, agar Shohob akani qamab qo'yishsa, keyin men nima qilaman? Akam qotil, baribir qamaladi. Boshqa chorasi yo'q. Chorasi bor. Qanaqa? Borib, o'sha jasadni u yerga borib yo'q qilish kerak. Nimalar deyapsiz, kenaya? Agar jasad topilmasa, jinoyat isbotlanmaydi. Ko'ryapsiz-ku, Shohob akam bir ahvolda. Bobur, siz borib o'sha jasadni yo'q qiling. Yo'q, hech qachon men bunday qila olmayman. Nega qo'rqyapsiz? Yuring unda birga boramiz, a? Yuring. Kenoya, bu ham jinoyatga axir. Akangizni qamalib ketishini xohlayapsizmi? Keyinchi? Keyin men nima qilaman? Tug'ilajak bolamga otang qamoqda deymanmi? Iltimos, Bobur,
o'sha jasadni borib ikkalamiz yo'q qilaylik, yuring. Shahob aka, Shahob aka, iltimos qilaman. O'sha jasadni borib bizga ko'rsating. Qayerda u? Joyi qayerda? Eshityapsizmi? Men bormayman. Aka bormasangiz bo'lmaydi. O'sha jasadni qayerdaligini bizga ko'rsating. Yuring Shahob aka, yuring. Qasarlik qilmang. Turing. Men u yerga bormayman. Oyog'im tortmaydi. Borishimiz kerak. Biz sizni o'ylab shu ishni qilyapmiz. Yuring. Shahob aka, turing. Tez yordam kim chaqirdi? Men emas. Akamni yashirish kerak. Qayerga yashiramiz? Yerto'laga. Bo'ladi. Yuring aka. Turing Shahob aka. Yuring aka, tursangiz-chi. Shahob aka, tursangiz-chi. Aka, turing. Bo'ling. Aka, turing. Qamalib ketasiz bo'lmasam, turing deyapman. Shahob aka. Aka, nima qilyapsiz? Turing o'rningizda. Turing aka. Yo'q. Turing deyapman sizga, Shahob aka. Turing aka, sizga turing. Qo'y. Meni eshitdingizmi o'zi? Shahob aka. Ola qoling aka. Turing. Nima qilyapsiz? To'xtanglar. Yo'q. Bobur akangizni olib ketishimiz kerak. Akamni qayerga olib ketasiz? Akangiz ruhiy kasal. Uni davolash kerak. Erim kasal emas. O'zingiz hozir ko'rdingiz-ku, tirik guvohsiz. Biroz bezovta bo'ldilar. Olib ketmanglar, iltimos. Agar eringizni davolatmasangiz, u o'z joniga qasd qilishi mumkin. Akamni qayerga borasizlar? Menga ishoning, akangizni davolashadi. Sarvar, aycha o'zi erkaklarga qanaqa yo'llar yoqadi? Bu g'alati savol bo'ldi-ku. Aslida seni bu yerga chaqirishimdan maqsadimni aytdim-ku, to'g'rimi? Xullas, savollarimga javob olmoqchiman. Men shu vaqtgacha o'zimni o'ylamadim. O'zimni oilamga, ishimga bag'ishladim. Oxir oqibat erim meni tashlab ketmoqchi. Chakki bo'pti-yu. Uni sevasizmi? Bilmadim. Lekin u bolalarimning otasi. Men bolamni otasiz o'sishini xohlamayman. Bolam baxtli oilada yashashini xohlayman. Shunga erimni sirlantirmoqchiman. Ayt, erkaklarga o'zi qanaqa ayollar yoqadi? Bilmasam. Hamma erkaklar har xil. Ko'pchiligini ayt. Menimcha, vafodorlar yoqadi. Men erimga vafodorman, keyinchi. Chiroyli ayollar. Men chiroyli emasmanmi? Nega endi? Chiroylisiz faqat. Nima faqat? O'zingizni ko'proq ishga bag'ishlab yuborgansiz. Oilaga kam e'tibor bergansiz. Lekin bu erkak kishiga yoqmaydi. Lekin men pul topaman. Jaraq-jaraq pul oborib erimni cho'ntagini to'ldirib qo'yaman. Uni cho'ntagi pulga to'la. Lekin mehrga tashna bo'lishi mumkin. Siz ishxonada rahbarsiz. Lekin uyda ayol bo'lishingiz kerak. Siz ko'p pul topasiz. To'g'ri. Lekin erkak kishi uchun xokisor ayol kerak bo'ladi. Mehribon ayol kerak bo'ladi. Dadasi, nonushta qilib ketsangiz bo'lardi. Kuzatishing shart emas, o'zim ham ketaveraman. Yaxshi, borib keling. Nega? Erim menga bunchalik sovuq qoldi. Oxirgi paytlar ancha o'zgarib qoldi. Sababi nima ekan?
Davron aka meniki. Uni tinch qo'ying. Siz diknoshud ayol bilan yashashni xohlamaydi. Demak, gap bu yoqda ekan. Davron akamning hayotida boshqasi bor ekan. Ko'nglim sezgan edi. Menga qilayotgan sovuq munosabati ostida nima borligi aniq edi. Bu ikkinchi SMS xabar. Birinchisiga uncha e'tibor bermagandim. Kimdir adashib yuborgan deb o'ylagandim. Demak, hammasi rost. Damizi hiç tushunmadim. Nega unaqa qilyapti? Lekin ering sen bilan yashashga rozi. Bolang seni yaxshi ko'radi-ku. Senga talpinyapti. Nega endi qaynoning qarshilik qilyapti? Oyi, ular meni qabul qila olmayaptilar. Men shunisidan qo'rqandim. O'zingda ayb bor. Qilmishni qilgan sen, ahmoq qiz. Qo'ying oyi. Necha yillik qurbatni qo'zg'amang. Endi nima bo'lganda ham men turmushimni tiklashim kerak. Qizimga shuncha yil mehr bera olmadim. Endi uni yonida bo'lishim shart. Men ham shuni o'ylayapman-da. Namozlarimda faqat seni baxtingni o'ylab duo qilyapman. Qaynonang bilan borib gaplashdim, lekin gapimni eshitishi ham xohlamadi. Yana bir borib gaplashib ko'rsammikan? Yo'q, oya. Vaziyatni battar chigallashtirasiz kerak emas. Unda nima qildingsan? Nima? Har kuni meni uyimda ko'z yoshlaringni oqizib yashaysanmi? Axir bu yoqda ukalaring bor, kelinlar bor. Endi chiqqan qiz uyiga sig'maydi, bolam. Shohida ikki o't orasida qolganman. Seni tanlasam oyim qolib ketadi. Oyimni tanlasam oilam buzilib ketyapti. Balki biroz vaqt o'tib, hammasi joyiga tushib ketar? 3 yildan beri tushmadi-ku. Qaytanga seni af etilganingni eshitib qolib, battar jazavaga tushib qoldilar. Meni ham yuragimni siqvordilar. Kamron aka, men hozir uyga bormayman, mayli. Lekin qizimni ko'rsating, uni sog'inib ketdim. Ketayotganimda 2 yosh edi. Katta bo'lib qolgandi. Oyjon shu vaqtgacha ko'rsatmay kelayotgandilar. Chunki Xushnozani sendan qizg'anadilar. Nega? Men axir uni onasiman-ku. Qizimni yaxshi ko'raman. Uni qanchalik sog'inganimni bilmaysiz. Iltimos, uni bir marta ko'rsating, bir marta ko'ring. Shohida, men bir oila bo'lib sen bilan yashamoqchiman. Qizimiz ham baringda bo'ladi. Lekin oyimni qanday ko'ndiramiz? Xushnozani senga ko'rsatganimni bilsalar, mendan qattiq jahllari chiqadi. Erkak kishi xato qilsa, bitta odam xato qiladi. Ayol xato qilsa, butun bir nasl, jamiyat isnodga qoladi. Shuni tushungin axir. Men ham o'zimdan o'tganini o'zim bilyapman, oyi. Aldandim. Hammani qayg'uga qo'yganimni o'zim anglab yetyapman. Qizimning kelajagini ham o'ylayapman. Ertaga unga kelgan sovchilar, onasi bir vaqtlar qamalib chiqqan ekan degan isnodga chidolmasligini ham bilaman. Bu dashnomni ham bir umr ko'tarib yurishimga to'g'ri keladi. Erim ham o'rtoqlariga qo'shilolmay qolgan. Mahalla kuy, qo'ni-qo'shnilar ham men haqimda gapirishadi. Lekin oyi, hamma ham kechirimli bo'lish kerak-ku. Bola, odamlar kechirish uchun vaqt kerak. Lekin men nima qilay? Qayerga boray oyi? Ish surishtirib borgan joylarim ham qaytaryapti. Yana borib ko'rmoqchiman. Lekin meni yuzimga har doim eshik yopilganda umidsiz bo'lib qaytaman. Siz onamsiz-ku, meni tushunmasangiz bo'lmaydi. Bola, o'zingga qo'shib meni ham yuragim siqyapsan. Bo'pti. Men kuyov bilan gaplashib ko'raman. Har holda u oila boshlig'i-ku. Oxirgi qarorni u qabul qiladi. Kamron, sen bilan ham ko'rishamiz deb hech ko'risha olmadik-da. Ishlar shunaqa ko'p. Tushunaman.
Sendek tajribali psikolog hammaga kerak. Ja unchalik emas, nega unday deysan? To'g'risida, hozir turmushida muammo bo'lib keladiganlar juda ko'p. To'g'ri. Mana mendan misol qilsa bo'ladi. Hmm? Nima bo'ldi? Turmushda biron gap bo'ldimi? Ha, hozir bo'lyapti. Xabaring bor. 3 yil oldin Shohida xotinim qamalgandi. Mhm. 2 hafta oldin chiqdi. Yaxshi-ku. Onam qamoqdan chiqqan xotinimni uyga kiritmayaptilar. Men bilan yashatishga rozi emaslar. Ajrashasan deb turib olganlar. Yaxshi ish bo'lmapti. Xo'sh, o'zingchi? Men Shohidani yaxshi ko'raman, uni sevaman. Axir o'rtada bola bor. Men undan boshqa ayolga uylanmoqchi emasman. Tushunarli. Xullas, boshi berk ko'chadaman. Oyimni qanday o'zgartirishni bilmayapman. Ularni faqat qizing o'zgartira oladi. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Yaxshi kelding, o'rtoq. O'tir, ovora bo'lma. Manzura, senga nech marta aytganman? Ha deb, o'y ro'zg'or bola chaqa deb o'zingni o'tga cho'qqa uraverma. Hech quloq solmaysan, ha? A nima bo'ldi? Ering va nihoyat boshqasini topib olibdi. Yaramas. Ablah. Boshqa ayollarga o'xshab pardoz-andozga pul sarflamasam, qimmatidan olib bering deb xarxasha qilmasam, bergan pullarini ro'zg'orni kam ko'stiga ishlatsam, erimga og'ir kelmasin deb ko'p narsa ham so'ramabman, o'rtoq. O'sha seni eng katta xatoing, Manzura. So'rasang o'z eringdan so'raysan-ku, begonadan so'ramaysan-ku? Bu erkaklargachi, ayniqsa chiroyli bo'lib, nozlanib bejirim liboslar kiyib yursang yoqasan. Sen ham oxirgi paytlarda ko'p siqiladigan, asabiylashadigan odat chiqarding-da. Bo'ldi, Iro. Bekorchi gaplarni gapirma. Men nozlanib ishva qilsam, shuncha ishlarni kim qiladi? Obo. Hali uy olishimiz kerak. Ana, yaqinda qaynukam ham uylanadi. Uyni bo'shatishimiz kerak. Noz ishvaga balo bormi? Shuncha muammolardan keyin ham xotirjam, qanday jim o'tiraman, o'rtoq? Hech tushunmaysan-da, o'rtoq. Axir olim ma'lumotli bo'lsang, ana maktabga borib ishlagi. Men seni bekorga chaqirdimmi? Dilimdagini to'kib solay desam, gapirayotgan gapingni qara. Men ishlasam, mana bu hovlidagi ishlarni kim qiladi? Ana, qizim ham katta bo'lib qoldi. Ovqatlanasizmi? Qornim to'q, hozir emas. Mohira, o'tir. Senda muhim gapim bor. Mohira. Xullas, men Samiya bilan yashamoqchiman. Bolamni yonida bo'lmoqchiman. Seni yoningda oying bor. Yolg'iz qolmaysan. Tez-tez kelib turaman. Xo'sh, nega indamayapsan? Nima ham derdim? Xo'p desam ham, yo'q desam ham, vaziyat o'zgararmidi? Siz meni fikrimni so'ramadingiz-ku. Qaroringizni aytdingiz. Bo'ldi. Mohira, sen xafa bo'lma. Bilasan, seni yaxshi ko'raman. Ortiqcha gaplarni keragi yo'q. Shu kun bir kun kelishini bilardim. Siz endi meniki emassiz. Mohira, shoshma. O'tir. Hali gapim tugamadi. Xo'p, gapiring. Bilasan, sen ishga joylashishing kerak. Shunda uyda bir o'zing o'tirmaysan. Mendan xavotir olmang. Bilaman, hozir alamzadasan. Lekin men seni ham o'ylayapman. O'ylamang meni. Yaxshiman. Sarvar aka. Endi ko'proq bolani, uni onasini o'ylashingiz kerak. Men buni to'g'ri tushunaman. Va hammasi taqdirdan. Buni ham bilaman.
Bir gün gelip biz ham farzandli bo'larmiz. Endi bunga ishonmay qo'yganman. Ishonch yo'qmi? Demak, hammasi sarob. Men kimlaringizni yashtiray. Qiynalib yurmang. Sarvar Fahriddinovich, hujjatlar. Uzr uyg'otib yubordim. Hali keyinroq kirarman. Yo'q, yo'q, kiravering. Mana hamma hujjatlar tayyor. Direktor imzo qo'ysalar bo'ldi. Ularning yoniga o'zingiz olib kira qoling. Men kirsam g'alati emasmi? Yangi kelganman. O'zi har doim siz o'zingiz imzo qo'ydirardingiz-ku. Menga qarang. Ko'zim qizargan. Uyqusirab turibman. O'zingiz obora qoling. Meni so'rasa, rosa ishi ko'p ekan deb ayting, xo'p? Bo'pti. Boravering. Xo'p. Abba, uyquni beliga tepdi-da. Manzura. Manzura. Ha, Davron aka. O'zgani ko'nglini olib, boshqasini ko'ngliga ham qaramaysiz, ha? Nima deding? Men aybim nima? Shu uyda sizga ovqat qilib, bolalarga qarab, yaxshi xotin bo'lganimmi? Manzura, o'z ishdan charchab keldim. Bunaqa mayda gaplar bilan asabimni buzmagin. Ha? Uni gaplari moydekina yoqadi. Biziki asabingizni buzyaptimi? O'zimga ochiq-oydin aytsiz. Sizni tinch qo'yaman-ku. Nimani aytaman, gapir. Nimaga shama qilyapsan o'zi? Bir tukingiz o'zgarmasdan qarab turishingizni qarang. Axir hayotingizda boshqa ayol bor-ku. Nega indamaysiz, gapiring. O'zi sen uyda o'tiribchi, miyang aynib qopti. Qanaqa ayol, jinni bo'lganmisan? Kim aytdi senga buni? Yolg'on gapirmang. Sezib yuribman. Bo'ldi qil, charchaganimda hozir asabimni battariga olamasdan. Opam alam bilan telefon qildilar. Sen qizingni o'sha o'g'ri bilan uchrashtiribsanmi? Tog'a, o'sha o'g'ri deganingiz meni xotinim, qizimni onasi. U qamoqdan chiqdi, endi ozodlikda. Nima qilgan bo'lsa ham hammasi o'tib ketdi. Endi u boshqa bu xatolikni qaytarmaydi. Ojiyan. Sen nega mujmallashasan? Xotiningni peshonasiga sudlanib chiqqan degan tamg'a bosilgan. Yumshoq ko'ngil bo'lmasa, sal qattiqroq bo'lgan. Bu yaramasni ikki dunyoda ham uyinga kiritmagin, tushundingmi? Tog'a, najot so'rab men sizni chaqirsam-u, siz ham oyim tarafdamisiz? Boshqa kim tarafda bo'lishim kerak? Biz erkak kishimiz, har holda bir-birimizni yaxshiroq tushunishimiz kerak. Bir haqiqat, meni ajrashadigan xotinim yo'q. Kamron. Sen qoringni bosib olgin, bola. Bir umr bir yostiqqa bosh qo'ygan xotiningni tamg'asini ko'tarib yurasanmi? Xullas, opamni rayiga qarshi chiqma. Kelin bilan ajrash, bo'ldi. Aytishga oson, tog'a. Lekin kelajagim nima bo'ladi? Qizimni taqdiri nima bo'ladi? Ular meni oilam. Men ulardan voz kecha olmayman. Opamchi? U seni onang.
ularni o'ylayapsanmi? Buncha xudbinsan. Faqat o'zingni o'ylaysan. Ana otang ham shunaqa edi. Mana opamni ham tashlab ketgan. Xullas, bu haqda boshqa gapirma. Sudga ariza ber. Qamalib chiqqan xotining bilan tezroq ajrashtiradi. Vaqti cho'zish kerak yo'q. Kechirasiz. Uzr bezovta qildim. Keling, ishingiz bormidi? Haliki mana bu hujjatlarga imzo qo'yishingiz kerak. Sarvarjon qandaylar? Sarvar akani ishlari ko'p ekan. Shunga nechta hujjat? Bor yo'g'i mana shu, ikkitasi xat, ikkitasi buyruq. Boring, Sarvarni chaqiring. Nega? Boring dedim. Xo'p bo'ladi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ish so'rab telefon qilgandim. Hujjatlarimni jo'natgandim. Ha, uzr kechirasiz. Biz sizni ishga ola olmaymiz. Bizga to'g'ri kelmasa kerak. Meni bir necha joydan qaytarishyapti. Iltimos, menga ish bering. Ishonchingiz albatta oqlayman. Ishonchimizni oqlashingiz uchun sizga imkon berishga haqqimiz yo'q. Uzr. Kechirasiz. Tushunarli. Qamalib chiqqanim uchun bo'lyapti. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi qoling. O'tiring. Yo'q, ishlarim ko'p. Kechagi voqea uchun uzr so'rayman. Siqilib turgan ekansiz. Tushunaman. Oilada har xil muammolar bo'ladi. Siz mana ikkita xotinni eplayapsiz. Ikkita oilani yashnatib qo'ygansiz. Men erim bitta oilasini ham epla olmaydi. Yaxshi pul topmaydi. Qachon qarasa omadsiz. Mana. Erkak kishini omadi uni xotiniga bog'liq. Yaxshi qoling. Xudoyim, menga shuncha jazoim bormidi? Endi nima bo'ladi? Davron aka bilan ajrashamanmi? Nima bo'ladi endi bu yo'q? Manzura. Manzura. Voy. Nega bu yerda yotibsan? Axir bo'lmagan xayollar bilan o'zingni qiynama. Men sendan hech narsa talab qilmayman. O'zing bilganingcha yuraver. Lekin meni hayotimda sendan boshqa hech kim yo'q. Axir bilasan-ku, ishim ko'p. Ishonsam bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Ko'ryapsan-ku, tashvishimiz ko'p. Ukamni uylantirishimiz kerak. Tezroq uyni bo'shatish kerak. Mayli bo'lmasam, yaxshi o'tir. Men ishga ketdim. Yaxshi o'tir. Yaxshi boring, dadasi.
Hop hop. Şahide. Can bolam. Namınca tüşkünlükü düşmesen ya. Bilip durup mu? İş kıdırıp kıynalıp gittin. Lekin ki, bunlar hammasi vaqtdan chaylik. Oyjon, qamalganimni bilib, qaytarib yuborishyapti. Sen tushkunlikka tushma. Hozir imkoniyatlar katta. Men sengachi tikuvchilik sexidan ishga aplashib qo'ydim. Mahallada ishlaydigan Firuzapang bor-ku, ishga chiqursin dedilar. O'sha yerga joylashasan. Qaynonang bilan ham o'zim gaplashaman. Yo'q, kerak yo'q. Yaxshisi, oilaviy muammolarimizni o'zimiz hal qilamiz. O'zi, sen uyinga qaytasanmi? Mening yagona niyatim shu. Uyga qaytish. Oilamni yo'qotishni xohlamayman. Qizimni juda yaxshi ko'raman. Bundan keyingi hayotimni baxtga qurmoqchiman. Niyatingga yetasan hali, bolajonim. Hammamiz seni qo'llab-quvvatlaymiz. Men borib ulardan kechirim so'rayman. Yo'q, oyi. O'zi shundog'am, meni deb qaddingizni egib yashadingiz. Endi boshingiz ham egilishini xohlamayman. Bolam. Har bir ona farzand uchun boshini egadi. Qaddini bukadi. Kerak bo'lsa, oromidan voz kechadi. Men ham seni tinch yashashingni ko'rsam deyman, bolam. Junoza? Jon qizim? Nega bunaqa o'tiribsan, bola? Yur ichkariga choy ichamiz. Yo'q. Nima bo'ldi? Boshing og'riyaptimi? Ha? Yo'q, og'rimayapti. Nega unda bunaqa o'tiribsan, bola? O'yinchoqlaringga ham qaramaysan. Ko'chaga ham chiqib o'ynamayapsan, ha? Nima bo'ldi, jonim bolam? Oyimni ko'rishga boraman. Bo'ldi, qizim. Endi oyingni unut. Endi u biz bilan yashamaydi, bolam. Buvijon, nega oyimni shunaqa urishdingiz? Axir ular meni rostdan yaxshi ko'radilar. Men seni oyingdan ham ko'proq yaxshi ko'raman, bolam. Noza, seni oying rossayam yomon kechirib bo'lmaydigan ish qilgan. Shuning uchun endi uni oyi demaysan, xo'pmi? Unday emas. Men oyim unaqa yomon emas. Bo'ldi. Bo'ldi. Erkalik qilma menga. Jonim bolam, endi katta qiz bo'lib qolding. Yana bir marta o'sha xotinni oyi deb chaqirsang, men seni yomon xafa qilaman, jazolayman. Tushundingmi? Qani, yur ichkariga, ovqatlanamiz. Yo'q, men hech narsa yemayman. Iya. Eringiz juda zo'r aktyorda, ishontirishni biladi. Meni qo'ynimdan chiqib, uyga faqat uxlashga boradi. Xuddiki ijarachidik. Siz ijarachi, Davron akam esa mijoz. Uni hayotidan keting, u sizni yoqtirmaydi. Unga mendek zamonaviy, go'zal, o'ziga aro beradigan ayol kerak. Davron akam faqat meniki. Aleykum assalom. Shunoza yaxshimi? Oyjon mendan g'azabda, bilaman.
Lekin bunchalik bo'ladi deb o'ylamagandim. Kamron aka, balki ularni ko'ndirarmiz. Oyim ko'nmayaptilar. Sen haqingda eshitishni umuman istamayaptilar. Taqdirga tan bermasak bo'lmaydi. Xo'p, bu bilan nima demoqchisiz? Oyim ajrashishimni xohlayaptilar. To'g'risi men ham qiynalib ketdim. Hammani qanday azobga qo'yganingni endi bilyapsanmi? Kamron aka, o'zingiz yaxshi bilasiz. Men qattiq pushaymonman. Ahmoqlik qildim. Ayol kishi ba'zida noshukurlik qilib erini topganiga qanoat qilmasa ekan, tillalarga ko'milib qolishni o'ylar ekan. Men ham havoyi orzularga uchdim. Katta xato qildim. Kamron aka, men endi hech qachon bunday iflos ishlar qilmayman. Shohida, buni bilaman, lekin o'tmishni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Nima? Onam ajrashasan deyaptilar. A qizimizni taqdiri nima bo'ladi? Kamron aka, siz mendan voz kechmaysiz, to'g'rimi? Ko'zimga qarang. Nega ko'zlaringizni olib qochasiz? Oilamizni tiklaymiz, ha? Meni uyga qaytarasiz, ha? Hozir bir gap aytolmayman, ketishim kerak. Shoshmang, Kamron aka, biror so'z aytib keting. Yuragimni battar qiynab ketmang. O'zi shundoq ham alam bilan yashayapman. Shohida, sen faqat o'zingni emas, hammamizni alamda qoldirgansan. Kamron aka, shoshmang. Bo'pti dedim-u. Bo'pti, mayli, ko'ramiz. Men borolmayman, meni ishlarim bor. O'zinglar hal qilaveringlar. Bo'ldi. Ha, tinchlikmi oyi? Ukam bilan gaplashdim. Hovliga kadastr hujjatlarini to'g'rilayotgan ekan. Sizga keling dedim-u. Ha? Keling deyapti-da. Borasizmi? Qayerga boraman? Seni bir o'zing tashlab ketmayman-ku, qizim. Oyi, mendan xavotir olmang. Men yosh bola emasman. Baribir. Bir o'zing uyda yolg'iz qolasanmi? Nega yolg'iz bo'lar ekanman? Ana Sarvar ekan borlar. Kelib turadilar-u. Shuncha qilgan ilmu amallarim foyda bermadi-ya. Endi-chi? Bitta yo'li qoldi. Qanaqa yo'l? Sen borib ana megajin uyda yashaysan. Nima? O'sha megajinni topishim kerak. Yo'q, qo'ng'iroq qilmaydi. Kalamushga o'xshab, bir joyda turib, xabar yozadi. Ayolni boshida ro'moli tushmasligi kerak deyishadi. Ayolni ro'moli, bu uni hayosi derdi oyim. Bugun esa erim o'sha hayoni boshqa ayolga almashtirdi. Balki hozir telefonda chiroyli suhbatlar qurib o'tirishgandir. Ha, bilaman. Nima qilishni bilaman.